Salom hamma yigirkishidan, kuningiz xayrli bo'lsin do'stlar. Hozir biz bolalar bilan bir paradise Bangladesh tashamasak bo'lmaydi. Tushay mashinadan o'tirib olganini qaranglar Raimjonni. Qaranglar sizlarga kichu fint qilib beraman. Qarab turinglar, qarab turinglar. Ale hoppa. Fakkan makkation bo'lib ketdi yo. Qani ketdi paradise sakradi. Qarab u bo'ldi tushdi. Lutlarni qilsam bir tepaga qaradim. Uchta qushchi tushyapti hozir. Uchta qushchamni yiqitish maqsadida shoqqa bordim, bittasini yiqitdim. İsmi G'olibjon ekan, o'zini G'olibjon deb tanishtirdi. Ha, G'olibjon, uzr. Buni o'rtog'i bor ekan, Raimjon ekan. Ana Raimjon, o'rtog'im otib tashadi. Raimjon joyda yiqitdim. Fortinet ile babji, senga bu muhim emas, mana bu muhim. Lutqil. Pardasi tozalab butga keldim, butga tushdi maxluq yurgan ekan. Bittasini otdim to'rdan, Mirjalol Qosimov sakradi, Mirjalol Qosimov otmoqchini chap tarafimda Server Jafarov otib, ozini xunyashga fintlarni qildi. O'zbekiga baribir foydasi yo'q deb gapirgan.